mana biz ehsonni masjidga kambag'alga bir yetimga bergan mablag'ni tushunamiz aslida ehsonning zo'ri oilangiz farzandlaringiz ro'zg'oringiz uchun qilgan sarfingiz. ajron anfaqtahu ala ahlik. Eng ajri ko'p qilgan sarfing oilangga qilgan sarfing deganlar ayolingni og'ziga solgan bir luqmangda ham senga ajr bor rasul o'zini oilasiga yaxshi so'z aytolmagan odam mehr ko'rsatolmagan odam kimga yaxshilik qiladi u odamni jamiyatda yaxshi o'rin topishligiga biz ishonchimiz bor demak biz yaxshilikni azizlar ko'makni madadni hech bo'lmasa so'zimiz bilan shirin gapimiz bilan Oylamızdan boşlaşılmış gibi.